Men onamni boshqachasi qilaman. Rostini aytsam, gapirgim kelmaydi. Meni yig'lagim keladi onamni eslasam. Onam hamma sitamni ko'rgan, hamma azobni ko'rgan ayol bo'lgan, taqdirlari ham juda og'ir bo'lgan. 5 ta bolani bir o'zi katta qilgandan keyin yag'ini tushunaveringda. U paytda to'kinchilik payti emas, pul masalasi bor, bu bor. Mana shu men onamni juda yaxshi ko'raman. Buni ichimda faqat ichimda, ichimda, ichimda. Onam ham menga aytgan. Mana shu, mana qarang, menga bir narsa demadi, o'zi uylandi, o'zi nima qildi, o'zi hammasini o'zi qildi. Kelib menga bir narsa qilinglar degan joyi yo'q degan. Biz o'zimiz qilishimiz kerakligini tushungan odamlar bo'lganmiz. Boshqa Xudodan boshqa yordamchi bo'lmagan. Onam xullas kalom mendan juda rozi bo'lgan. Birinchi chiqqan sandiqlari bo'lardi. Birinchi chiqqan she'rlarimni shu sandiqqa solib qo'ygan. Kitoblar, birinchi kitoblarimni sandiqlarida turardi. Faxrlangan bo'lsalar kerak. Bir joyga bordim deydilar, ketamiz desak, mashina yo'q, endi mashina kutishadi. Boysinda u payt mashinalar kam, ana Jiguli endi chiqqan payt. Keyin bir mashina turgan ekan, bolam eshitib bizni yetib tashlamaysanmi desa, yo'q, meni ishim bor dedi. Keyin yana bizni turaverganimizni ko'rib keldida, siz kimlardan siz deb deydi. Men Usmon Azimni onasiman dedim deydi. Aytmaysizmi? Men sizni dunyoni uchadigan bo'lsam o'taman deb shu shofir haydagan ekan. Yana mendan faxrlangan bolam, mana nomingni hamma biladigan bo'ldi. U payt men juda yosh edim. Nihoyatda yosh edim. Nihoyatda yosh edim. Bu iplarni uzib bo'lmaydigan. Onang bu dunyoda bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Seni yoshing faloncha joydami? Endi mana shu yana bir ochiq gapni aytay. Biz onam borligida uyimizga kelardik. Onam bor, uyim bor-da. Hozir uyimizga emas, mehmonga kelamiz. Hozir mehmonga kelamiz. Hech kim o'rnini bosolmaydi. Na qarindosh urug', na do'sti yor aylangan bo'lamiz, lekin uy onang onamiz uyimiz, qo'rg'onimiz, suyanchimiz. Men katta yoshimga ham onamga erkalik qilardim. Bu dunyoda mastur mastur yashab o'tmoq sharafli. Sen o'zingsan buyuk dastur hayot, quygin sharobni. Tugamaysan, buyuk xumsan, ichdim, ko'nglim falakdir, mangulikdan kelgan unsan, tinglab jonim halakdir. Qay pardada mast bo'layin asroringga yetmoqqa, mening umrim yerdan olis bir tomonga ketmoqda. O umrimning to'lqinlari cheksizlikdan narida, necha qavat osmon bordir hayot yerning qa'rida.